Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Duoni ijobat bo'lishlik sabablari haqida so'rabdilar. Duo aslida Alloh subhanahu va taolo mu'minlarga buyurgan eng katta ibodatlardan biri. Qol robbukum ud'uni astajib lakum. Alloh va'da berib qo'ygan. Robbilaring aytdiki, menga duo qilinglar, sizlarga mustajob qilaman dedi. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mening ibodatimdan kibr qiladiganlar jahannamga xor bo'lgan holatda kiradilar dedi. Mening ibodatimdan kibr qiladiganlar degan joyini tafsirida, ya'ni menga duo qilishdan kibr qiladiganlar deb tafsir qilingan. Ya'ni o'zimcha qilib olaman men deydigan odamlar, duoni yodidan ko'tarib qo'yadigan odamlarni xor holatda jahannamga kirgizaman dedi. Shuning uchun duo albatta lozim. Duoni mustajob bo'lishligining asosiy 3ta sharti bor. Birinchisi, duo Allohga xolis bo'lishligi. Ya'ni boshqa narsani aralashtirmasdan xolis Allohga duo qilish. Yuqorida oyatda aytganimizdek, "Ud'uni, menga duo qilinglar" degan. Rasulullohga, avliyoga, pirga yoki boshqaga emas, menga degan. Ya'ni Allohdangina so'ralinadi. O'rtaga boshqa narsani aralashtirilmaydi. Ikkinchi duoning sharti, kishi duo qilganda biror gunohni yoki biror bir siyli rahim aloqani uzishlik, shunaqa narsalarni sababchi bo'ladigan narsani so'ramasligi kerak. Ya'ni uni gunohga olib boradigan narsani so'rab duo qilsa Alloh mustajob qilmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Yusajabu lil abdi ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahm. Ma lam yasta'jil." Qila ya Rasululloh, mal istijjal? Qala yaqul qad da'utu wa qad da'utu falam ara yustajabu li fayastahsiru 'inda zalika wa yad'u ad-du'a. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, bandaga duosi mustajob qilinadi, modomiki gunoh yoki bir aloqani uzish shunaqangi narsalarga olib keladigan duoni qilmasa deganlar. Va modomiki shoshilmasa deganlar. Mana bunda ishora qilib qo'yganlarki, ya'ni bir ikki marta duo qilganing bilan mustajob bo'lib qolmaydi. Modomiki shoshilmasa deyaptilar. Rasulullohdan so'ralingan, nimadan shoshilmasa ya Rasululloh deganda aytganlarki, men duo qildim, menga mana hech mustajob bo'lganligini ko'rmayapman deydi. Ana shu shoshilish degani. Ana shu paytda bu noumid bo'lib duoni tashlab qo'yadi deganlar. Ya'ni yuqorida oyatda aytilganidek kibr qilib qoladi. Nimaga mustajob qilmayapti? Qilmayman deydi. Ya'ni qilmay nima qiladi? Boshqa kimdan so'raydi? Ya'ni boshqa beradigan zot bormi? Shuning uchun ham inson bunda shoshmaydi. So'raveradi, Alloh taolodan tinimsiz so'raydi. Chunki Alloh taolo hamma narsani sababga bog'lagan. O'sha sababi topilgan paytda beradi o'shani. Va hikmatga bog'lagan, hikmat bo'lsa beradi. Chunki agar insonlarga hamma so'ragan narsasini berib ketaversa, Alloh subhanahu taolo bu hikmatsizlik bo'ladi. Masalan, inson o'zini farzandiga ham hamma so'ragan narsasini berolmaydi. O'zini o'rni bo'ladi, beriladigan narsa bo'ladi, berilmaydigan narsa bo'ladi. Alloh taolo oyatda aytgandek, "Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum." Qancha narsalarni yaxshi ko'rasizlarki, lekin o'zlaringa yomon o'sha deydi. Bu balo bo'ladi gohida. Ana shunaqangi bir inson o'zicha yaxshi deb o'ylab so'rayotgan narsalari bor, Alloh unga uni bermaydi. Chunki unga o'sha oqibati yomon bo'ladi. Shuni bermay turgan bo'ladi. Yoki o'shanga tayyor bo'lishligini kutib turadi Alloh taolo uni. Tayyor bo'lgan vaqtida beradi, toki o'shani berganda fitnalanmasin. Ikkinchisi, qisqasi mana shu. Uchinchisi, duoda qalb hozir bo'lishligi. Inson ya'ni shunchaki tili aylanib, bir o'rganib qolgan odat tarzidagi duo emas. Chin qalbidan, qalbi hozir bo'lib, Alloh taolo bilan aloqa qilib, ya'ni muloqot qilib, mana shunday so'rashligi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "Ud'ulloh va antum muqinuna bil ijaba. Va'lamu annalloha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin." Allohga duo qilganda ijobatga aniq ishonib duo qilinglar. Ya'ni bir qilib ko'raylikchi degan gap ketmaydi. Odamlar hozir shunaqa dunyoviy sabablarga kelsa qoyillatib qoladi. Qaysiki tabib bo'lsa boradi, qaysiki bir davolaydigan odam bo'lsa hammasini qiladi. Keyin haligilarni qilgandan keyin go'yoki
her şunu hem bir kıp göreyle yıkanı da hani gibi oturup alıp önce Kur'an okup dam salı küçüp kalaydı mesela. Her şunu hem bir kıp göreyle yıkanı da kim bir dua kısımda bir damlanı aldığı kütar barışadı. Güya ki bu en ahirgi çare güya ki adamlarda. Ona kadar duanı Allah müstecap kılmaydı. Allah ki dua kıyanda icabet ki anıq işanım dua kılıyordu geldiler. Ve bilinler ki Allah gafilet basıyordukken lağuga tulubiyotgan qalbdan duoni qabul qilmaydi deganlar. Unaqangi g'aflat bosgan qalbdan duo qabul bo'lmaydi. Mana shu shartlari. Ammo duoning sabablari ham bor. Shart topilgandan keyin sabab ham topilish kerak. Sabablari degani inson eng birinchi sababi duosi mustajob bo'lishiga halol luqma yeyishligi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kişinin zikir kıyarlar. Aş'asa akbar. Yatulu sefer. Yamud yedey ile seme. Yakul ya Rab. Ya Rab. Ve mat'amuhu haram. Ve meşrabuhu haram. Ve melbesuhu haram. Fe anna yussecabule. Bir insanın zikir kıyarlar. Uzun seferler kılıp haclarge kilerdi mesela. Saçları gubar basken. Yüzü gubar basken. Halette haclarge kilerdi. Yigeni haram. İçgeni haram. Kiygeni haram. Kıyada mı sucab bu sindi gelirler. Demek mana harom luqma yeyish duoni mustajob bo'lishlik sabablarini man qiladi. Duoda inson taraddudlanmasdan qilishligi. Qulullohu antum muqin bil ijoba deganimizdek, yuqorida ijobatga aniq ishonib duo qilishlik kerak. Duoni yana mustajob bo'lish sabablaridan biri Allohga hamd sano bilan duoni boshlashlik. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga duo asnosida salovat aytishlik. Duanın yine mustajab oluştuk sebeplerden biri duada insan mustajab oluyken vaktlerde tenleşliği. Mesela kişkurun kişenin ahirki üçten biri kagende yani bamlut namazdan ahir aldığı kısımda Allah subhanahu wa ta'ala dünya asmanı geçişedi. Men yed'uni fe estecibu leh. Kim minge dua kıladın mustajab kılaman deydi. Ve yine yukarıdaki cuma künü de dua mustajab bo'ladigan vaqtlarda tanlash ve ro'zador insan iftor qilayotgan chog'ida duoda mustajab bo'ladigan vaqtlardan sanaladi. Va yana duo mustajab bo'lishlik sabablaridan biri duoda inson vasila qilishligi. Vasila degani Alloh bilan o'zining o'rtasida duosini mustajab bo'lishligiga biror narsani vosita qilishligi deyiladi. Shariatda vasila qilish 3 xil suratda joiz. Birinchisi Alloh subhanahu taoloning ism sifatlari bilan o'rtaga qo'yib so'raydi. Masalan, ya Rahman, irhamni. Ey rahimli zot, menga rahim qilgin deydi. Ya G'afur, ig'firli. Ey kechiruvchi zot, meni kechirgin. Ya Razzoq, urzuqni. Ey rizq beruvchi zot, menga rizq bergin. Deb nimani so'ramoqchi bo'lsa, o'sha so'rayotgan duosiga monand Allohning bir ismini qo'yib so'raydi. Ana shunda bir duoni mustajob bo'lish sabablaridan bu ham. Ikkinchisi o'zining solih amallarini vasila qilib so'raydi. O'zining solih amallarini. Masalan Alloh subhanahu taolo Qur'onda aytgan Robbana innana amanna faghfir lana dhunubana va qina azabannar. Ey Robbimiz biz iymon keltirdik, shuning uchun bizning gunohlarimizni kechirgin, bizni jahannam azobidan saqlagin deb duo qiladilar deb Alloh Qur'onda mu'minlar haqida aytgan. Ya'ni ular biz iymon keltirdik, shuning uchun bizni kechirgin deyapti, go'yoki iymonni o'rtaga qo'yib so'rayapti Alloh taolodan. Mana shuni vasila qilish deyiladi. Yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni hadisda aytganlardek, 3 kishi yo'lda ketayotganda bir g'orga kirib dam olganda yomg'irdan qochib, hargi g'orning og'ziga bir tosh dumalab yopilib qoladi. Shunda ularning har biri o'zlari qilgan solih amallarni o'rtaga qo'yib, Allohim agar shu ishlarim o'zingga xolis bo'lgan bo'lsa, bizni bu g'amdan qutqargin deb duo qilganda, hargi g'orning og'zidan tosh dumalab ketadi. Mana bu solih amallarni o'rtaga qo'yib duo qilish deyiladi. Uchinchisi, inson bir solih odamdan duosini so'rab, o'sha bilan duosi bilan manfaatlanadi. Ana bunga dalil, sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni duolarini so'rashardi. Va yana
Umar radıyallahu anh mana Resulullah vefatlarından keyin Resulullah'ın amakileri Abbas radıyallahu anhu'nu dualarını ogeller. Resulullah tırıklığı gider Resulullah'ın duasını alardık. Şimdi siz bizge dua kılın Resulullah'ta amakisiz deyip kahatçilik vakti yağmur sorab dua kıldır geldiler yağmur yağgen. Mana şu vasile değiller. Şu üç suret yine caiz. Ama ortaya bir şahslarda koyuş ya ki ularda hakkı hürmetini koyuş. Hatta ki Peygamber aleyhisselam neyim? Hakkı hürmetini ortaya koyup soruş diken nesiller mümkünmez. Vesile hakkıdaki savaldı bu meseleleri ki aslında biz batafsil cevap bergendik. Duada aslında başka mavzular hem köp asasi manolar, muhimleri bana şu buladı. Allah'a emanet.